Так, мировой trend bo'lyapti. Biz ham shu trendni olmoqchi bo'lib, sizlar uchun mana специально bunaqa Pringles sotib oldik. 15 bunga Pringles kerak bo'ladi, shokolad kerak bo'ladi, bitta, ikkita черный shokolad. На всякий случай. Bu на всякий случай. Narsamiz Pringlesni ochamiz. Shokoladni ochganimizdan keyin. Бля, voy, бля, voy. Xo'p, shokoladni idishimizga joylaymiz. Xo'p, maydalab, maydalab idishimizga solamiz. Maydalab. Mayda mayda qadar. Kepkam haqiqiy UFC'dan sotib olingan 130 dollarlik kepka. Original UFC'ning kepkasi. Venom. Xapir. Ha? Xapir. Давай, chaqir. Samuel. El Jackson. Cono Guiserto. La tormenta de arena, 3 metros sobre el cielo. I don't know the music. You know music? No, I don't know. You don't know? Mana tala bo'lib, endi tanishtir. Hermano. Manuel. Manuel. Emmanuel Macron. Valentina. Valentina Perez. What's your name? Fernando, Fernando Torres. What's your name? Samuel. El Jackson. What's your name? Julie. Julie. You Mexico. Mexican. Ecuador. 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 O'zbek o'xshaydigan qizchi, qizil sochli. Oh, I don't know she said. ¿Cómo se dice oro? Gente, ustedes saben inglés. Va oyoqlarim qaltirab bir chekkada turibman. Shokoladlarimizni eritgani boshqa joy topa olmadik. Iloji yo'q. Mikroto'lqinli pechga qo'yamiz. 5 minutda plastik ham erib ketadi, tillo. Och. Микроволновка kuydirib yubordi shokoladimizni, mana qaranglar. Ya'ni микроволновка kuydirib yubordi shokoladimizni. Mana. Eng yaxshi yo'li. Tushib ketdimi? Nima qilib? Biz o'ylagandaqa chiqmadi. Buni erigani bu ha. So'q. Qo'ldan kelgancha tushdi. Orqasiga to'kiladi. Hech kim. Iloji boricha hamma yoqda ko'timizni tiqib yuborib. Bo'ldi akalar, bizning tishim qolib ketmadi. Ani. Cho'tki chiqibdi, tilni aytib ham qo'ying. Mana biz yasagan narsa trend unchalik o'xshamadi, lekin biz harakat qildik akalar. Yeb ko'raymi? Yo'qmi?